qaranglar. Bir hamyurtimiz bunaqa dastlabkida ishlaydigan yo'liga chiqib yubordi mana bu o'ris. Там кто-нибудь есть у тебя по телефону? Есть. Здесь живете? На всякий случай. Просто ana o'zimiz o'zbek bolaga keyin anaqa qilmasin deyapmiz-da, o'shuning uchun videoga olib qo'yapman. Bu alkash yo'liga chiqib yuborgan, bu ko'kda kelayotgan bo'lgan. Здесь чуть-чуть помой. Nima bo'ldi aka? Ya, u yorildi. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Bekardan bekar. Qilmachi. Ne, у него кровь есть, да. Ведь bilan chiqdimi aka? Mana buni urindim mana. Ha. Yo'q, vaqt emas. Qilib. Tinchib kasalomani nag'misi yaxshi. Yo'q, menga aytdim. Ayb sizda emas, просто ular kelmasa siz ovormang deyapman-da, ana mopedni. Bu befarosatlar o'tib boraveradi-da. Yes-da kamera. Ha, kameralar bordyapti. Musofirlarda tinch bo'laylik, Xudo saqlasin. Ana, skori keldi. Он хотел вставать видео. Давайте. Hurmatli musofirda yurgan aka-ukalar, jigarlar, hushyor bo'linglar. Baribir o'zbekda ayb bo'lib bo'lmasa ham, hozir o'zbekda aybdor qilish Xudo o'zi saqlasin.